Assalomu alaykum. Bu darsda nemis tilidagi boshlang'ich birinchi o'rganish kerak bo'lgan gaplarni o'qilishini va aytilishini talaffuzini o'rganamiz va o'sha gaplarni birgalikda yodlab ishlatishga harakat qilamiz. Demak, boshladik. Nemis tilini o'rganamiz mustaqil ta'lim bilan. Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Ismingiz nima? Wie heißen Sie? Ismingiz nima? Ya'ni sizlab ismini so'rash. Wie heißt du? Isming nima? Wie heißt du? Isming nima? Wie heißt du? Isming nima? Ich heiße Kamol. Ich heiße Kamol. Mening ismim Kamol. Ich heiße Kamol. Mening ismim Kamol. Ismini aytish yana boshqa yo'li. Mein Name ist Kamol. Mein Name ist Kamol. Mein Name ist Kamol. Mening ismim Kamol. Wer bist du? Wer bist du? Kimsan? Wer bist du? Kimsan? Wer bist du? Kimsan? Wer sind Sie? Wer sind Sie? Kimsiz? Wer sind Sie? Kimsiz? Wer sind Sie? Kimsiz? Ich bin Kamal. Ich bin Kamal. Men Kamalman. Ich bin Kamal. Men Kamalman.